Ravshanbek kanalimizga xudo xohlasa chempionlarni kelib qo'ydim. Like turib, videoni muntazam oxirigacha kuzatib tursin, xudo xohlasa batafsil ma'lumot videoda bo'ladi. Assalomu alaykum arzon chorvani YouTube'dagi obunachilar, obunachilar haqiqiy zo'rlaridan qidirib yurganlarmi? Videoni boshidan bittadan like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa o'sha shved fermaga kelganmiz. Obunachilar 2026-yil 6-avgust haftani payshanba kunida video syomkalarimiz bo'lyapti. Xudo xohlasa Davronbek akamizda minimal fermalarga kelganmiz. Bo'ylari, yosh oyliklari hamma ma'lumotlarni olib Davronbek akamga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Davronbek akamiz yaxshimi? Ravshanbek, yaxshi yetib oldingiz. Aha. Xudo xohlasa aka, mol bozorlardan chempionlardan Mol chempionlardan kelib qo'ydingiz. Qator molni ko'rsatib qo'ydingiz aka. Aha. Xudo xohlasa cho'tkilib tanishtirib beramiz. Bo'lmasa kichkinadan boshlayveramiz. Soni nechta bugungi? Soni 21 bosh aka. 21 bosh. 21. Xudo xohlasa Davronbek aka kanalimizda yangisiz. Yangi. Chiroyli qilib, yo'lli qilib narxini qo'yib berasiz. Aka. Vaqti sotish. Aka, bunga vizi, bunga vizi qilmadi. Olsun bozordan 1 million arzon, aka 500 ming arzon qilib qo'yib beraman aka. Bo'ldi. Mana shular Birinchisiga. Shved aka. Shved haqiqiy originali. Bu zoti shved. Mana ko'ring. Mana qarang, obunachilar. Ko'rsatyapman. Oq quloq, oq tumshuq, stakan tuyoq. Ostlari ham ideal holatda. Obunachilar, bo'ylari nechidan keladi O'ranbek aka Bular buni? 90 plusiga olishaveradi. 90 plyusga. Ozgina to'qol. Xudo xohlasa yosh oyliklari nechtasini bitta savdo qilib berasiz? Ikkitasini bir juft aka. Ikkitasini bir juft xudo xohlasa obunachilar. Orqamda sonlari Gibrid. Mickey Mouse'ga gibrididan so'ragan obunachilarimiz. Ruslan ko'ring aka. Voy joning sog' O'ynab bo'lsin. turgan mol. Xudo Mana xohlasa. qarang, obunachilar orqa korobkalari, uzunliklari. Haqiqiy mana arqonga tushmagan shekilli Yo'q, menimcha. Ravshanbek Ozginadan arqonga shoxi bor. Ikkalasi ham 90 plyusdan kelaveradi. Ravshanbek. Ha? Xudo xohlasa aytdim aka, bozorda arzon qilib qo'yib beraman. Bozordan arzon qilib qo'yib berasiz. Xudo xohlasa Davronbek aka soniga ikki bosh. Soniga ikki boshga qo'lni bering. Aha. Uka 20 millionga aloqaga chiqishaveradi. 20 million. 20 millionga aloqaga chiqishaveradi, 10 million. Bozordan 1 milliondan o'tib beraman dedingiz. Ravshanbek kanalingizda yangi man 19,5 millionga Va baraka. Obunachilar 19 million 500 ming so'mga, 9 million 750 ming so'mdan. Yosh oyliklari 3 oylik uka. 3 oylik. Qayerga dostavkalarni qilib berasiz? Dostavkalar vodiy bo'ylab Toshkentgacha ham yetkazib beramiz. Bo'ldi. Yeb ichiga Yeb ichiga bir hafta garantiya, Bir hafta- yeb ichini o'ylashmasin uka. Bir bo'ldi. hafta Xudo garantiyasi xohlasa bor. obunachilar yeb ichiga garantiyasi bor. Aloqaga chiqasizlar, bittadan like tugmasini bosib qo'yaman. Mana korobkalarga, orqalari ham haqiqiy zo'r. Keyingisiga. Mana narsani ko'ring uka. Voy, Yana bir juft, orqa korobkalari. Ko'ring. To'qolmi aka bu? To'qol uka bu. To'qol. Stakan tuyoq. Stakan Bu tuyoq, zot orqa ko'p. nima u zoti? Zot uka rossiyskiy, rossiyskiy gibrid bo'lgan. Rossiyskiyga semental gibridmi shunaqada endi? Xuddi shunday. Rossiyskiyga Bo'ldi. semental. Rossiyskiyga semental gibrididan so'ragan obunachilarimiz. Bunisi birinchisi. Buni ikkinchisiga. Estonga gibrid. Estonga gibrididan so'ragan obunachilarimiz. Orqa korobkalari zo'r obunachilar. Ko'ring uka. Voy joningdan. Aka, bularni bo'ylari Bo'ylari 90 plyusga. 90 plyusga. Yosh oyliklari Yosh oyliklar 4 oylikgacha olish. yeb ichishiga qancha garantiyasi bor aka? Garantiyasi Vodiy bo'ylab dostavkasi bor. bor. Narxini chiroyli qilib gapiring. Ravshanbek kanalingizda Toshkentgacha ham qo'yaman bo'ladi. Bo'ldi. Ravshanbek 21 21,5 millionga aloqaga chiqishsin, xudo xohlasa. Chiroyli qilib yana o'tib bering. 21 millionga. Babar aka. Obunachilar 21 million so'mga 10 million 500 ming so'mdan aloqaga chiqasizlar. Yurakchani qizartirib like bosib qo'yasizlar. Keyingilariga. Xudo xohlasa keyingilariga. Ravshanbek Uchinchisiga. Keyingilari ikkita shved uka. Mana qaranglar obunachilar. Haqiqiy orqalari sandalidan, to'qolidan ha. Turgan. Bo'ylari Ozgina to'qol ekan uka. Bo'ylari bularni ham 90 90 plyusiga olishaversin uka. Og'zida orbitlari bilan. Mana qaranglar obunachilar sherigini. Dam bor. Ha joningdan. Vahvaqalari haqiqiy zo'r. Aha. Kechqurunga yetib kelgan, ozgina cho'p-cho'p. Ha, bo'l. Cho'p-cho'p chiqib qolsa uka. O'ynoqlab qoladi, xudo xohlasa valloh. Bunisini ko'ring uka. Voy joningdan. Oltmish so'roq obunachilarimiz. Oq tumshuqda haqiqiy. Mana qaranglar obunachilar orqalari. Figurasini qarang uka. Voy joningdan obunachilar. Haqiqiy zo'ridan Tumshuq. zo'rlari. Yosh oyliklari Yashoylar 4 oylikgacha olishaveradi. 4 oylikgacha. Obunachilar 4 oylikdan olaverasizlar jupiga. Bo'ylari 90 plyus. Yeb ichishga garantiyalari bor. Sog'lik salomatliklari yaxshi. Orbit bilan ketadi. Ha, hay joningdan. Narxi nechi pul? Narx 23 millionga aloqaga chiqishdi. 23 millionga? Ha, arqon nuttasini bonus qilib beraman. Bo'ladimi aka? 500 ming siylab bering obunachilar. Kanalingizda yangi 500 ming. Babar aka. Obunachilar 22 million 500 ming so'mga, 11 million 250 ming so'mdan bozorda ham bermaydi. Qaranglar obunachilar, mana baxbaqalari, ay jonim. O'shanda olib borib rossiyskiy, rossiyskiy uka, xudo xohlasa. Rossiyskiyni Eng kam yozma. 80% deysizmi shunda? Shunday uka. Mana qaranglar obunachilar, rossiyskiyni haqiqiy ideal variantida. 95 plusiga olib turadi. 95 plusiga. Bunisini ko'ring uka. Yosh oyliklari Yosh oyliklar buniki ham 5 oylikka olish olsin uka buni. Bo'ldi. O'tqa kirgan. Yeb ichish ham yaxshi. Xuddi shunday. Dastlabkilari har doimgidek bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Narxini bitta yopishtirib. O'shanbek mendan boshqa savdogar uka kanalingizda yangi man sindiryapman aka. Mendan boshqa savdogar buni 12 million, 13 million qo'yilyapti. Yo'q, To'ppa bizdan to'g'ri. bunaqa. Uka 11,5 ga aloqa chiqisharsin. To'xtab turing. Kanalingizda yangi 11 million 200 mingga. Bor baraka. Obunachilar 11 million 200 ming so'm, lekin 11,5 millionga ham mana shu mol arzon. 11 million 200 mingga savdosi bor. Xuddi shunday uka, aloqa chiqishsin. Bo'ldi. Ko'pak ko'pak pullarni o'tib beraman Bo'ldi. bo'ladimi? Voy joningdan obunachilar, mana ostlari mana hindik. Ravshanbek, Aha. bitta Mickey Mouse'dagi bilik uka. Bitta Yana Shvetsiyagi. Shvetsiyadagi Xudo bilik. xohlasa 70% shved bizda. Aha. Bunisini ko'rsating. Voy joningdan, Oz narxi obunachilar. tushmaydi. Pushti tumshug'idan so'ragan obunachilarimiz, kalla g'oshlari zo'r. Aka, mana shu ikkalasini bosib yuboring, narxini chiroyli qilib qo'yib beradilar Do'ranbek akam. To'g'rimi? Xohlasa aka, aloqaga chiqib. Qaranglar obunachilar, ostlari to'rttasi to'rt yerdaligidan, bo'ylari Bo'ylari buniki ham 95 plusiga olishaveradi. 95 plusiga olaverasizlar obunachilar, xudo xohlasa. Korobkalari Xudo xohlasa aka. bo'ldi, xudo xohlasa sigir qilib olsa ham haqiqat o'zi bayda hamma sutga sut yo'nalishiga. Yo'nalishi, go'sht yo'nalishi. Obunachilar mana yotishlarga bu taraflarda ham aloqaga chiqaverasiz sut yo'nalishiga. Sut yo'nalishiga Ravshanbek. Narxi nechi pul? Ravshanbek Eldor Zanq qo'yib yurmadim uka. Aha. Narxini 22,5 millionga aloqa chiqsin bo'ladi. 22,5 millionga, Ha. 22 millionga Ravshanbek Savdosi bo'ladi. kanalingizda yangi man like tarsillatib hojatim hojanam bo'lsa like to'p bittadan duo qilib tursin 22,5. Bor. 22 millionga. 22 millionga adash. Bor bor aka. Obunachilar 22 million so'mni aloqaga chiqasizlar, laykni tirsillatib bosib tursa keyingilarga. Ravshanbek yana bitta Mickey Mouse'dagi bilet, keyin bitta shved turib yuribdi. Savoyskiy. Shvedda. Bunisini ko'rsating. Voy ey joningdan. Ha joningdan obunachilar. Bolasini ko'ring uka. Rahbaqalari zo'ridan. Oq boshidan. Shu ozgina bor ekan. Bo'ylari Tumshug'ini uka. Shuni qarang. Tumshug'idan. Tumshug'idan. Oy, qora tumshuqdan. O'z Savoyskiyni ko'p qora tumshuq bo'ladi. a? Savoyskiy qora tumshuq bo'ladi uka. Bo'ldi, bo'ylarini tars tars aytasiz, narxini aytasiz. Aka, soni ko'p bayda. Bo'ylarini ham uka. Obunachilarda Bu narsalar metrga tortishadi, bu narsalarga 95 plyusga olishaveradi xohlasa. o'zi mollar yechmasangiz ham ko'rinib turibdi. Mana qaranglar, obunachilar. Voy joning sog' bo'g'il. Tars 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 yoshayliklarning narxini aytib keting. Obunachilar kuttirmaylik, vaqt o'tkazmaylik. Ham 5 oy, Ravshanbek. Narxini bittaga yopishtiring. Ha, narxi ham Narxi ham bomba. Narxi ham bomba, Ravshanbek. Buni o'zini uka, Buni o'zini. buni o'zini savdo qilib yuraman, bo'ladimi? uka? Bo'ldi aka. Puli kamlarga. Mendan boshqa savdogar uka buni o'sha eski gap 13 14 yo'q uka. Bu narsani olishsa 11 million 700 ming so'mga bo'ladimi? 200 ming siylab berasiz. Babar aka. Obunachilar 11 million 500 ming so'mga aloqaga chiqasizlar, like tugmasini bosinlar. Ravshanbek, Keyingisiga. ikkita bitta Savoyskiy, yana bitta shved. Ha, buni ko'rsatdik. Buni ko'rsatdik, a? Keyingisiga bu bir dona qo'yib beraman deb qo'ygan ekansizda uni. Men ikkalasini ham ko'rsatib yuboribman. Ha. Puli kim yangi o'zgardilar ular aka. Ha. Mana qarang, obunachilar bittasi qirg'izg'a, bittasi savoyskiy. Bunga ham like turib qo'yadigan. Like turib qo'yadigan joyda. Qo'l bering. Ravshanbek, bunga ham narx yerminan bitta bo'ladi uka, xudo xohlasa. Ravshanbek 22 ga, ha, 22,5 millionga aloqaga chiqsin. Xayr 22 million deb qo'ydingiz. Bor bor aka. Obunachilar 11 million so'mdan. Yoshayliklari 5-6 oylik, bo'ylari 95 1 metr. Ravshanbek, Keyingisiga. bitta Savoyskiy, Bitta shved. Bitta savoyskiga shved. Qo'yaymi, yechib ko'rsataylik. Yechmay qo'yaveraman aka. Ostlarni bir ko'rsat. Voy joningda. Voy joning sog' bo'lib. Bo'ylarini ayting. Tars tars aytib ketaveraylik. Bo'ylar 1 plyusga olish. Bir bir yil. Yosh oyliklari Yosh oyliklari 6 oylik. yeb ichiga. Bir hafta garantiya. Mana qaranglar, obunachilar turug'larga e'tibor beringlar. Narxini bitta aytib, tirs aytib yopishtiring. Yopishtirib aytib ketavering bo'lsam, 24 million aloqa chiqsin. Bir bir aka. Obunachilar 24 million so'mga aloqa chiqasizlar. Keyingisiga. Bitta rossiyskiga shved gibrid. Ha, bitta yana bitta shvedga. Mana ko'rsatib qo'y. Ostlarini hammasini tars tars ko'rsatamiz. Kindikli variantlaridan ikkalasi ham. Ravshanbek, xudo xolasa bularni ham puli bomba aka. 25 ga aloqa chiqsin. Bir bir aka. Bo'ylari 1 metrdan, yosh oyliklari 7-8 oylik. Arqon nuqtasi. Arqon nuqtasi bonus. Vodiy bo'ylab dastlabkilari bor. Keyingisiga. Buni ham o'z bor, bir orbiti bor aka. Orbiti bor adam. Aslan ko'rsatib qo'ying bularni. Ostlari haqiqiy. Laykni bos. Ikkalasi ham ideal holatda. Bo'ylari, Bo'ylari bir plyusga olishaveradi. bahbaqalari ham ikkalasi ham zo'r ekan. Qo'lni bering Ravshanbek. Bismillahirrohmanirrohim. 25 ga aloqa chiqsin. Bir bir aka. 200 ming siylab qo'ying. Bir bir aka. 24 million 800 ming so'm. 12 million 400 aloqa chiqarasizlar. Keyingilariga. Ravshanbek. Ha, bitta rossiyskiy, ikkita rossiyskiy qo'yaylik aka. Ikkita rossiyskiy. Ikkita Mana qaranglar, rossiyskiy. obunachilar. Ko'rsatib qo'ying aka. Voy joning sog' bo'g'irlar. Mana qaranglar, obunachilar. Ikki o'yinchoq qo'yib beraymi? Bo'ylarini ayting. Bo'ylari 1.5 ga olishaveradi. 1.5 ga. Yosh oyliklari. Yosh oyliklari 7 oylik. Mana toza rossiyskiy ekan, obunachilar. Chorni piostra deydimi shuni? Xuddi shunday aka. Sut yo'nalishiga mana shu dod deydi. Qo'l bering aka. Narigi sementalga rossiyskiy. Mana xuddi shunday. Aha. Aka 29,5 ga aloqa chiqsin. 29 ga. Bir bir aka. 29 million so'mga 14,5 milliondan aloqa chiqasiz. Kech kuzga qochimga tayyor bo'ladi. Shvedga gibrid bu ham. Oh boshidan. Oq boshidan. Buni ham narxi yengil aka. Ostlari ham haqiqiy zo'r odam. Bo'ylari Bo'ylari 1.10 plyusiga olishaversin. yeb ichiga qancha garantiyasi Bir bor? hafta Hammasini bir haftadan garantiyasi bor. Xuddi shunday. aka. Vodiy bo'ylab Vodiy dastlabki bo'ylab bilasiz. Toshkentgacha ham qo'yib beraman. Kanalingizga. Narxini ayting. 16 millionga. 15 millionga. Bor 15 million emas, 15,5 millionga. Bor bor aka. Obunachilar 15 million 500 ming so'mga aloqa chiqasizlar. Akamizni gapi so'zi yoqqan bo'lsa bittadan laykni bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa obunachilar bugungi videolarimiz tugadi. Hammani chorvasiga Alloh barakasini bersin.